بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. Bizlarga Ramazon oyi ro'zasini tutmoqni farz qilgan Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Bizlarga Ramazon kechalarini bedor o'tkazishni sunnat qilgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salovat va durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan وَإِنْ شِئْتَ جَعَلْتَ الْحَزْنَ سَهْلًا بِقُدْرَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, Allah Subhanahu ve Taala'ya bir adede şükürler olsun ki Ramazan ayı'ya barçamız sağ selamet, tinç aman yetip gelip bu mübarek ayının kunduzlarını, rozasını tutuş, keçelerini hatm-ı Kur'an bilen bedar utkazış taktiğe müyesser olup durumuz. Bu elbette her bir bende için katta bir baxt, saadettir. Her bir Ramazan, mumun Müslüman bendenin hayatı da eng go'zal mavsumlardan biri bo'ladi. Bu oyda mo'min musulmon bandalar juda ko'p xayr barakotlarga sohib bo'ladilar. Bu oyni fazli ko'p, karami ko'p, xayri ko'p, barakasi ko'p. Ana shu barakalardan bittasiga buyurgi Ramazon sharifdagi derslerimizde bağışladık. Ve bu derslerini Ramazan ayı ahlakını saykallaş, kalbini paklaş, nefsini tazalaş ayıdır deb namledik. Zaten Ramazan-ı Şerif ibadeti, rozesi, başka ondaki ibadetler hakikatten hem mu'min musulmon bandani axloqini sayqallashga, qalbini poklashga, nafsini tozalashga, go'zal insoniy sifatlar bilan sifatlanishga yordam beradigan bir mavsumdir. Shu ma'noda ruhiy tarbiya ilmi nima degani ekanligi, ruhni tarbiyalash qanday bo'lishi, ruh bilan jasadni orasidagi demak uzviy bog'liqlik, ruhni salohiyati bo'lmaguncha jasadni salohiyati bo'lmasligi, bu ilmni tarixi, unda yozilgan kitoblar, shunga o'xshagan narsalarni avvalgi darslarimizda aytib, siz bilan biz bandalar o'zimizga farz bo'lgan ibodatlarni axloqimizni tuzatishga qanday vosita qilishimiz to'g'risidagi mavzuga ko'chdik. Bu borada o'tgan darslarimizda tahorat va namozni axloqimizni go'zallashtirish borasidagi tutgan o'rni to'g'risida so'zlashib o'tdik. Bugun dinimizni iymon va namozdan keyingi 3-chi rukni bo'lgan zakot ibodatining mo'min bandani xulqini sayqallash, qalbini poklash, nafsini tozalashdagi tutgan o'rnini gapirib o'tmoqchimiz. Lekin o'z-o'zidan savol paydo bo'ladi. Zakot nima-yu? Uni siz aytayotgan mavzuga bog'liqligi bormi o'zi? Zakot nima? Zakotni fuqaha ulamolarimiz ta'riflab aytadilarki, zakot maxsus moldan maxsus bo'lagini maxsus kishiga Alloh buyurgan ibodat niyati bilan berish.
Shu zakot. Bir odam boy ekan, moli nisobga yetibdi, maxsus mol bo'libdi. Ana shu molidan shariatda ko'rsatilgan qismini chiqaribdi, bu maxsus bo'lak bo'libdi. Uni olib bir kambag'alga beribdi, u maxsus shaxs bo'libdi. Xo'p, nima bo'libdi? Pulni olibdi, olib birovga beribdi. Bu yerda qalb qayerda-yu, axloq qayerda-yu, nafs qani? Shu oddiy narsa. Pulni sanadi, kissasiga soldi, olib birovga berdi, qaytib ketdi. Qanaqa bo'lib bu yerda axloq sayqallanadi-yu, qalb pokiza bo'ladi-yu, nafs jilovlanib to'g'ri yo'lga tushadi. Javobiga aytiladiki, zakot so'zini o'zi poklanish degan. Zakot so'zi arabcha so'z bo'lib, lug'aviy ma'nosi tozalanish va ziyoda bo'lish ma'nosini anglatadi. Poklanish va ziyoda bo'lish ma'nosiga arablar shu zakot so'zini ishlatadi. Demak, zakotning o'zida, ismida, so'zida poklanish ma'nosi bor. Zakot bergan odamning moli kambag'allarning haqqidan poklanadi. Birovning moli nisobga yetsa, zakot berish farz bo'ladi. Chunki unga kambag'alning haqqi qo'shilib qoldi. Molini bermasdan, zakotini bermasdan molini o'sha bo'yicha olib yursa, kambag'alning haqqi qo'shilganligi uchun moli iflos bo'ladi, harom bo'lib qoladi. Endi maxsus qismni chiqarib, olib egasiga berdimi, bu o'sha qolgani tozalanadi. Tozalanishidan birga zakotini berganligi uchun Alloh taolo bu molga baraka ato qilib qo'yadi, u ziyoda bo'ladi. Mana bu lug'at jihatidan zakot ibodatini poklanishga bog'liq degan. Endi zakotni farz bo'lishi to'g'risidagi Qur'oni Karimda Alloh taolo nozil qilgan oyatga nazar solaylik. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Xud min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim. Gapni qarang. Mana shu oyat bilan zakot berish farz bo'lgan. Alloh taolo o'zining habib payg'ambari Muhammad alayhisolatu vasallamga buyruq beryapti. Xuz min amvalihim. Ularni, musulmonlarning molidan olgan. Nimani? Sadaqatan, zakotni. Musulmonlarning molidan, ya'ni nisobga aytgan bo'lsa, zakotni olgin. Tutahhiruhum, ularni poklaysan. Va tuzakkihim, va ularni tozalaysan. Ham poklar ekan, ham tozalar ekan. Arab tilidagi tutahhiruhum, biz poklaysan deb tarjima qilayotgan so'z ham moddiy, ham ma'naviy poklikka ishlatiladi. Namoz o'qiganda tahorat qilishimiz shundan. Qo'limiz, oyog'imiz, yurgan joyimiz pok bo'lishi tahorat, poklanish degani. Ana endi tuzakkihim, tozalaysan deb tarjima qilayotganimiz bu ma'naviy poklanishni o'ziga ishlatiladi. Demak, zakot orqali inson poklanar ekan. Moli moddiy ma'noda poklanar ekan, qalbi ma'naviy ma'noda poklanar ekan. Xo'p. Zakot bergan odamni, zakot bergan odamni qanday qilib qalbi poklanadi? Nimadan poklanadi? Siz bilan biz yaxshi bilishimiz kerakki, dunyoning muhabbati, moli dunyoni, pulni, boylikni muhabbatidan ziyoda buzg'unchi muhabbat yo'q.